assalomu alaykum zemi ahmedovanin youtube kanali a'zolari savollaringizga javob berishda davom etaman assalomu alaykum mening ismim baxtiyor meni otam stressda yuramanmi men ota ham stressda yuramanmi bilmayman negadir miyam qisib turadi hamda o'ta ham asabiyman xotiram ancha past hayotga bo'lgan qiziqishim ham yo'q hayotimda ma'no yo'q meni boshim doim ikkala chekkasi qisib turaveradi shu stressdan chiqib ketish yo'llari bormi inson qachon asabiy bo'ladi qachonki u hayotda o'zi kutgan narsalarni ko'rmasdan o'zi unga yoqmaydigan narsalar ko'rsa u asabiylashadi hamma unda asabiylashishi kerak nimaga hamma asabiylashmaydi sababi siz kutgan narsani emas bor narsani e, bo'layotgan narsani tushunishingiz kerak men boshqasini kutguvdim nimaga bunaqa bo'ldi dunyoga urushyapsiz bu odam boshqacha gap gapirishi kerak edi nega bunaqa gap gəp gapirdi dunyo bilan urushyapti bu inson boshqacha o'zini tutishi kerak edi dunyo bilan urushyapsiz u inson menga boshqacha gap gapirishi kerak edi dunyo bilan urushyapsiz mana shu asabiylik endi sokinlik nima shu odamdan boshqa gap chiqmadi ko'ning agar yoqmasa uzoqlash n no asabiylashib o'sha yerda tortishib o'tirmang inson stressga tushishi yomon emas ammo stressdan yechim topolmasligi yomon ya'ni hozir menga mana shu holat yoqmayapti pulimni olib qo'ydi yoqmayapti me men bilan urushib ketdi yoqmayapti aldab ketdi yoqmayapti qaror chiqaring qaror stressni kamaytiradi yoqmadi keting so'rang uh, hamkor bo'ling murosaga keling qilolmadingizmi nimanidir yo'qotasiz uzoqlashasiz ammo asabni bu yerda ishlatmaysiz asabni ishlatmasliki bitta yo'li qaror chiqarish va qarorini uh, amalga oshirish siz xuddi uh, men aytgan uh, qaror chiqarish uh, tizimingizni ishga tushirsangiz asabiylashishingiz kamayadi